O, ko'p zot ekan, o, o, o. Qara bola. Qara eshak, eshak, eshakmi? Tiri, tiri. Ekan, tiri. Tiri, qara quloqlarini qimirdatib yuribdi. Vo, vo. Voy bedavlat. Dam bo'lyapti. Vo, tiri ekan, ey, tiri. Qara. Qulog'idan kashalab olsang bo'ladi shipirlashini. Va, Ularni isharasan, ey. Tufanglarini ana tur, ana tur. Tiri ekan. Omash mo'ytiriqlarga qara. Mana tag'i bitta keldi. Mana bittasi, mana mana eshak. Buni o'ldiribdi. Voy ko'p selakan olmadim, o. Kesan bu. Ko'paydi, ko'paydi qochinlar. Ha, ko'p zot ne o'zi? Ey, o'zi qizlaganni qaranglar, ey. E, nariyoqda. Qancha ketma dedim senga. E'tibor yo'q bari. Hali kelganda dardorchiga sag'anaq to'la deydi. Yo'q, bu qayerdiki aka? Boshqa, qara bu ham to'la. Bu ham. Xonaqaniki, gazandiki unday gaplar. E, qara o'zi. Ondan aka bor. Ancha yaqindiki bu. Qara degan. Eshak tili ekan, sho'rgami to'rt kun. Ey, to'matar ko'payapti. To'matar ko'payapti. Mana shu yerda ana eshak shipillab mana shu yerga chiqsa olinadi. Tiriydi u. Yaqindan olib. Egasini odam bo'lmasa ham o'laydi. Ey, ko'payapti, to'matar ko'payapti uni. To'matar ko'payapti.